dushanba kuni seul shahrida dunyoning ellikdan ortiq davlat yetakchilari ishtirokida ikki kunlik yadroviy xavfsizlik sammitida so'zlagan aqsh prezidenti barak obama rossiya bilan keyingi muloqotlar davomida yadroviy qurolni qisqartirishga diqqatini qaratishini aytdi obama yadroviy qurollar soni bilan dunyoda yetakchi bo'lgan aqsh va rossiya bu borada ikki ming o'ninchi yilda kelishib olgani kelgusida qurollar sonini qisqartirishga erishishini urg'ulad biz rossiya bilan kelgusi muloqotlarimizda ilgari tutmagan darajadagi pozitsiyani tutib nafaqat strategik yadroviy qurollarni balki taktik qurollar va zaxiradagi yadroviy kallaklarni ham kamaytirish masalalarini muhokama qilish yo'llarini qidiramiz men may oyida vladimir putin bilan bu masalalarni muhokama qilishga hozirlik ko'ryapman dedi jumladan barak obama seuldagi sammit kun tartibidagi bosh masala yadroviy qurollarning terrorchi guruhlar qo'liga o'tib qolishi xavfini bartaraf qilish yo'lida dunyo miqyosidagi hamkorlikni kuchaytirish masalasi bo'lmoqda janubiy koreya rasmiylardan olingan ma'lumotlarga ko'ra sammit doirasidan tashqarida o'tadigan ikki tomonlama va ko'p tomonlama uchrashuvlarda shimoliy koreya va eron yadroviy dastur masalasi ham muhokama etilmoqda xususan aqsh prezidenti obama o'z nutq chog'ida eron va shimoliy koreyani xalqaro hamjamiyat yadroviy qurollanishga toqat qilmasligidan ogohlantirdi obama shimoliy koreya bugungi harakatlarda davom etar ekan xalqaro izolyatsiyaga tushishi mumkinligi haqida gapirdi shuni aniq bilamanki no provokatsiyalar bundan buyon rag'batlantirilmaydi The u kunlar o'tdi pxenyan yetakchilarga men oldingizda tanlash imkoni bor tinchlikka erishish yo'lidagi say harakatlar va shimoliy koreya xalqiga farovon yashash imkonini berishga no o'zingizda jur'at toping demoqchiman dedi barak obama oqiydan olingan ma'lumotga ko'ra sammitning birinchi kuni adog'ida aqsh rahbarining xitoy rahbari husinta bilan alohida uchrashuvi belgilangan muzokaralar bosh mavzuyi shimoliy koreya tomonidan qilinishi mumkin bo'lgan ehtimoliy provokatsiyaga qarshi hamkorlik qilishga kelishish no bo'lishi aytilmoqda eron yadroviy dasturi borasida so'zlagan barak obama esa eron rahbariyatini bo'hronlarga sabab bo'lib qolayotgan tehron yadroviy dasturi muammosini hal qilishda tezroq harakat qilishga chorladi aqsh prezidenti buning uchun tehron rahbariyatiga berilgan muddat o'tib borayotganini eslatib o'tdi obama qozog'iston prezidenti nursulton nazarboyevni yadroviy materiallarni xavfsizlantirish yo'lidagi ishlari uchun olqishladi bu mintaqada qozog'iston yadroviy masalalarda yetakchilik qilib keldi va shuning uchun ikki kunlik sammit chog'ida bu davlat munosib bahosini oladi dedi barak obama seuldagi sammitda qilgan chiqishi davomida aqsh va qozog'iston prezidentlari seulda ish boshlagan yadroviy xavfsizlikka oid sammit doirasida uchrashdilar rasmiy ma'lumotga ko'ra qozog'iston hukumati sobiq sovet davridan meros qolgan o'n uch tonnadan ziyod to'yintirilgan uran va plutoniyni aqsh yordamida xavfsizlantirishga erishgan dushanba kuni seul sammitida so'zlagan barak obama bu kabi merosni xavfsiz terrorchilarning qo'li yetmas joyga ko'chirishga muvaffaq bo'lgani uchun ukraina ham olqishlab o'tdi